Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Yana 4-etajimizga yetib keldik. Novostroyka yangi dom. Bir xonali kvartira so'rab yurgan klientlarimiz uchun Novostroyka yangi dom. Pastlari pol ham beri. Bera kuxnini chiqarganlar. Kuxnini yana detskiy spalniya qilganlar. O'zi bir kuxni bo'ladi. Kuxnini detskiy spalniya qilganlar. Zamonaviy двухконтурный отопленияsiga ham ega. 41 kvadrat metr hurmatli obunachilar. Berimiz sanuzel. Prixoshkalar ham qoladi. Zalam dum urla ekan. Zimaleta konditsionerlar ham bor. Aynalarimiz aqua. Hurmatli obunachilar, pastlari pol. Eng qiziqli yeri kadastr hujjatine ega. Gaz, suv, svetdan muammo yo'q. To'g'ri odingizga o'tadi. Lokatsiyasi 4-mikrorayonda hurmatli obunachilar, 4-dahada. Ko'p odam so'raydi. 4-mikrorayondan bir xonali kvartiramiz sotuvga chiqdi. Narxini ekranda yozib qoldiramiz. Kimga qiziq bo'lsa bemalol uraverasizlar. Hey, qizil yurakchani qizartirish yoddan chiqmasin. Keyingi roliklarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.